Bundan 30 yıl oldun anıqrağı 1993 yıl 9 aprel günü 12 çakırı Qoraqalpog'iston Respublikası Oliy Kengeşinin 12 sessiyasida Qoraqalpog'iston Respublikası Konstitutsiyası kabul qilingan edi. Amudaryo tumanida ham ushbu sana har yili yuqori saviyada va ko'tarinki ruhda nishonlanadi. 8 aprel günü tuman madaniyat bo'limi binosida bo'lib o'tgan bayram tadbirida tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, deputatlar, sektorlar rahbarlari, hokim o'rinbosarlari, tuman hokimligi, muassasa, korxona va tashkilotlar mas'ullari, fuqarolar yig'inlari raislari, ta'lim sohasi ilg'orlari, keng jamoatchilik vakillari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Sahnada o'rnatilgan ekranda mamlakatimizda, xususan Qoraqalpog'istonda turli sohalarda erishilayotgan yutuqlar aks etgan roliklar namoyish etildi. Tadbir ishtirokchilari ko'z o'ngida yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, ulkan o'zgarishlar, yoshlarning bilim olishi, aholining farovon turmush kechirish uchun yaratilayotgan sharoit va imkoniyatlar namoyon bo'ldi. Tadbir avvalida O'zbekiston va Qoraqalpog'iston respublikalarining davlat madhiyalari yangradi. Shundan so'ng tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev yurtdoshlarimizni Qoraqalpog'iston respublikasi konstitutsiyasi qabul qilinganining 30 yilligi bilan samimiy muborakbod etib, xalqimiz hayotini yanada obod va farovon qilish, yurtimizda yashayotgan millati, tili va dinidan qat'i nazar har bir insonga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish konstitutsiyamizning bosh maqsadi ekanligini e'tirof etdi. Shuningdek, bosh qonunimizni chuqur o'rganish, anglash, hayotga joriy etish va unga so'zsiz amal qilish barchaning sharafli burchi ekanligini ta'kidladi. Shundan so'ng tadbirda tumanimizning taniqli va xushovoz san'atkorlari tomonidan ona vatan madhi tarannum etilgan go'zal kuy qo'shiqlar yangradi. Ayniqsa 21 sonli bolalar musiqa va san'at maktabi orkestr jamoasi ijrosidagi Qoraqalpoq suitasi kuyini barcha maroq bilan tingladi. Shuningdek, tumanimizning taniqli estrada yulduzlari tomonidan ijro etilgan Qoraqalpoq tilidagi Maqtanishim, Joldimsiz, Qoraqalpoq shaslari qo'shiqlari, Yosh kitobxon oila tanlovining respublika bosqichi g'olibi Umidbek O'rinboyev hamda Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi Barno Samandarova tomonidan birgalikda ijro etilgan Referendumga chorlaymiz qo'shig'i yig'ilganlar qalbida o'zgacha g'urur va iftixor uyg'otdi. Bayram tadbirida o'zbek va qoraqalpoq xalqining azaliy do'stligi, tinch totuv yashab kelinayotganligi go'zal kuy qo'shiqlari va raqslar orqali tarannum etildi. Baxtimiz qomusi bo'lgan konstitutsiyamizda ham millati, tili va ijtimoiy mavqeidan qat'i nazar barcha yurtdoshlarimizning teng huquqli etib belgilab qo'yilgani yurtimizning buyuk kelajagi va xalqimiz farovon turmushining huquqiy asosi bo'lib xizmat qiladi. Amudaryo tumani hokimligining majlislar zalida yangilanayotgan konstitutsiyaning mazmun mohiyati va ahamiyatiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Maryam Ahmedova, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Zumrat Bekatova hamda mahalla raislari, hokim yordamchilari, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchilari ishtirok etishdi. Yig'ilishni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev ochdi va olib bordi. Ma'lumki, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi yangi tahrirdagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi qonunni qabul qildi. Qonun 30 aprel yakshanba kuni bo'lib o'tadigan umumxalq referendumida ovozga qo'yiladi. Ushbu muhim siyosiy jarayonda barchani faol ishtirok etishga, fuqarolarning o'z hayotiga, farzandlari kelajagiga befarq bo'lmaslikka chaqirish maqsadida o'tkazilgan yig'ilishda Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Maryam Ahmedova konstitutsiyaviy qonunning mazmun va ahamiyati haqida batafsil ma'lumot berdi. Yangi tahrirga asosan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasidagi moddalar soni hozirgi 128tadan 155taga, undagi normalar esa 275tadan 434-taga oshirilmoqda. 128-ta moddaning 91-tasiga konseptual o'zgarishlar kiritilmoqda. Umuman olganda konstitutsiya 65%ga yangilanmoqda.
Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Zumrad Bekatova O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi konstitutsiyasi ijtimoiy adolat, erkinlik va tenglik tushunchalari bilan chambarchas bog'liq bo'lib, inson va davlatning huquqiy holatini belgilashda inson huquqlari ustuvorligiga tayanganligini ta'kidladi. Shuningdek, yoshlar mamlakati bo'lgan O'zbekistonda yangi qonunimizning 79-moddasida davlat yoshlarning shaxsiy, siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy, ekologik huquqlari himoya qilinishini ta'minlaydi. Ularning jamiyat va davlat hayotida faol ishtirok etishini rag'batlantiradi. Davlat yoshlarning intellektual, ijodiy, jismoniy va axloqiy jihatdan shakllanishi va rivojlanishi uchun ularning ta'lim olishiga, sog'lig'ini saqlashda, uy-joyga, ishga joylashishga, bandlik va dam olishga bo'lgan huquqlarini amalga oshirish uchun shart-sharoitlar yaratadi deya belgilangani yoshlar kelajak uchun mustahkam huquqiy poydevor bo'ladi. Yig'ilish davomida so'zga chiqqanlar O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy qonuni loyihasining matni 2022-25 iyundan 1-avgustga qadar o'tkazilgan umumxalq muhokamasida va undan keyingi jarayonlarda kelib tushgan takliflar, fikr-mulohazalarni inobatga olgan holda maromiga yetkazilganligini, Konstitutsiyani ko'p millatli xalqimiz birgalikda yaratganini ta'kidlashib, barchani 30-aprel kuni hamjihat va hamfikr bo'lib, kelajagimiz uchun ovoz berishga chorladilar. Darhaqiqat, yangilanayotgan bosh qomusimizda inson va fuqarolarning huquq, erkinlik va majburiyatlari tenglik hamda teng huquqlilik asosida amalga oshiriladi. Shunday ekan, uning har bir moddasiga inson qadr-qimmatini himoyalaydigan, yangi O'zbekistonning yangi taraqqiyot yo'nalishlarini belgilab beradigan muhim vosita sifatida qaragan holda referendumda faol ishtirok etaylik, aziz yurtdoshlar. Ramazon oyi nafaqat ibodat, yaratganning ajru savoblariga erishish, balki xayru saxovat, insonlar o'rtasida mehr oqibat rishtalarini mustahkamlovchi muborak oydir. Prezidentimizning muborak Ramazon oyini munosib tarzda o'tkazish to'g'risidagi qarori, unda belgilab berilgan vazifalar ijrosi doirasida Amudaryo tumanida ro'zadorlar ishtirokida mehr-muruvvat, saxovat tadbirlari amalga oshirilyapti. Tumandagi barcha mahallalarda ro'zadorlar uchun iftorlik dasturxonlari yozilib, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar holdan xabar olinmoqda, sovg'alar ulashilmoqda. Tumandagi eng so'nggi xizmat ko'rsatish obyektlaridan biri bo'lgan Sher to'yxonasida Beruniy va Olmazor mahallasida istiqomat qiluvchi ro'zadorlar uchun iftorlik dasturxonlari yozildi. Dasturxon ro'zadorlar uchun yozilgan noz-ne'matlar bilan to'ldi. Iftorlikda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev ham ishtirok etdi. Fayzli dasturxon atrofida kechgan suhbatlar jarayonida Ramazon oyining fazilatlari haqida so'z yuritildi. Yurtimizga tinchlik, oilalarimizga totuvlik, ro'zg'orlarimizga baraka tilab duolar qilindi. Darhaqiqat, ushbu oyni oylarning sultoni deya bekorga aytishmaydi. Bu oyda gunohlar kechirilib, inson nafsini jilovlaydi. Kimdir bu bebaho va betakror toat ibodat mavsumida o'zini har tomonlama isloq etib, xatolarni tuzatish, hasad, ginayu kudurat, husumat kabi ma'naviy illatlardan qalbini musaffo etib, o'z uchun pokiza hayot sahifasini ochishni maqsad qilgan bo'lsa, yana kimdir xayrli ishlar uchun boshqa vaqtlardagidan ko'ra ko'proq ajru savoblar beriladigan bu qimmatli fursatlarni g'animat bilib, mehru muruvvat, saxovat va siylai rahim kabi oliy janob ishlarni ko'proq amalga oshirishga intiladi. Qadimdan musulmonlar Ramazon kirganda har galgidan saxovatliroq bo'lishga odatlangan. Davlatmand kishilar zakotlarni ham aynan Ramazonda ado etishlari ham shundan. Bu oyning barakasidan har bir uy bahramand bo'lib, mu'minlar qalbiga xursandlik va shodlik kirishi uchun odamlar alohida Ramazonga xos xayru ehsonlari bilan bir qatorda zakotlarni ham shu oyda chiqaradilar. Ehson marosimida so'zga chiqqanlar muqaddas mohi Ramazon kunlarida muhtojlarga mehr-oqibat, xayru saxovat ko'rsatish xalqimizga xos fazilat ekanligini ta'kidlashdi. Muborak oy davomida miskinlar holdan xabar olish, ehtiyojmandlarga xayr-ehsonlar berish savobli amallardan sanalishi. Zero Ramazon insonlarni o'zaro mehr-oqibatli bo'lishga, keksalar va bemorlar, yaqinlar holdan xabar olishga, muhtojlarga saxovat qilishga chaqirishi alohida
ta'kidlandi. İhson marosimiga to'planganlar iftorlikda tuman bosh imom xatibi Abdurahmon Matsapayevning Ramazon Sharif shukuhi, ushbu oyning fazilatlari haqidagi ma'ruzalarini tinglashdi. Marosimda Qur'on oyatlari o'qilib, mamlakatimizda xalq farovonligi yo'lida xizmat qilib o'tganlar haqiga, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lishi, xonadonlarimizda hamisha tinchlik hukm surishi, mul va barakali rizq tilab duolar qilindi. Ovul va mahallalarda bu kabi xayr-ihson tadbirlari Ramazon oyining so'nggi kunigacha davom etadi. Mamlakatimizning ijtimoiy-siyosiy hayotidagi muhim voqea umumxalq referendumiga ham sanoqli kunlar qolmoqda. 30-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyaviy qonuni umumxalq referendumida ovozga qo'yiladi. Mana shu muhim jarayonning ahamiyati va yangi tahrirdagi konstitutsiya loyihasining mazmun-mohiyatini aholiga keng tarzda tushuntirish maqsadida targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Yaqinda Oliy Majlis qonun Qonunchilik palatasi deputati Zumrad Bekatova hamda Respublika targ'ibot guruhi a'zolari Amudaryo tumanining Amur Temur nomli ovul fuqarolar yig'inida aholi bilan uchrashuv o'tkazdilar. Uchrashuvda konstitutsiyaviy qonun loyihasini ko'p millatli xalqimizning takliflari asosida shakllantirilgani, umumxalq muhokamasida kelib tushgan takliflarning 60%dan ortig'i bevosita yoshlar tomonidan bildirilgani alohida ta'kidlandi. Amaldagi qonunchilikka ko'ra parlamentning o'zi ham konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish vakolatiga ega ekanligini, lekin konstitutsiyaviy islohot fuqarolar fikri va qo'llab-quvvatlashi asosida referendum orqali amalga oshirilsa, haqiqiy xalq konstitutsiyasi bo'lishi e'tirof etildi. Barchaga ma'lumki, 2021 yil 6-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining o'z lavozimiga kirishiga bag'ishlangan tantanali marosimidagi nutqida senator va deputatlar keng jamoatchilik xalq bilan maslahat qilib, jahon konstitutsiyaviy tajribasini o'rganib puxta o'ylagan holda bugungi va kelgusi taraqqiyotimizni belgilab beradigan asosiy qonunimizni takomillashtirish masalasini ko'rib chiqish kerakligini ta'kidlagan edi. Oradan 1,5 yilga yaqin vaqt o'tdi. Mazkur muddat davomida Oliy Majlis palatalari kengashlarining qo'shma qaroriga muvofiq O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish yuzasidan takliflarni shakllantirish va tashkiliy chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha konstitutsiyaviy komissiya tuzildi. Mutasaddilar tomonidan Mening konstitutsiyam onlayn platformasi, call markaz, pochta, jumladan elektron pochta hamda Telegram maxsus boti orqali taklif va mulohazalar yuborish uchun barcha imkoniyatlar yaratildi. Yangi tahrirdagi konstitutsiyaviy qonun loyihasiga bag'ishlangan targ'ibot tadbirida so'zga chiqqan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Zumrad Bekatova yangilanayotgan konstitutsiyaning mazmun-mohiyatiga to'xtalar ekan, keyingi yillarda mamlakatimizda aholining turmush sharoitlarini tubdan yaxshilash, ijtimoiy muammolarni adolatli hal etish, ayniqsa insonni e'zozlash, uning huquq va erkinliklarini ta'minlashga qaratilgan izchil islohotlar amalga oshirilayotganligini ta'kidladi. Yangilanayotgan konstitutsiyada ham jamiyatning barcha qatlamlari manfaatlari inobatga olingani, ya'ni eng avvalo inson manfaatini har narsadan ustun qo'yishni maqsad qilingani aytib o'tildi. Jumladan bosh qomusimizda hech kim sudning qarorisiz va qonunga zid tarzda uy-joydan mahrum etilishi mumkin emasligi, uy-joydan mahrum etilgan mulkdorga uy-joyning qiymati hamda u ko'rgan zararning o'rni qonunda nazarda tutilgan hollarda hamda bozor qiymatida qoplanishi kafolatlanmoqda. Shu bilan birga har kimning mehnat uchun hech qanday kamsitishlarsiz hamda mehnatga haq to'lashning belgilangan eng kam miqdordan kam bo'lmagan tarzda adolatli haq olish huquqi mustahkamlanmoqda. Mazkur normaning konstitutsiyada belgilanishi fuqarolarning ish haqlari miqdori shunchaki emas, aynan ularning munosib turmush kechirishini ta'minlashda. Pirovard natijada aholi turmush darajasini yaxshilash va mamlakatimizda ijtimoiy adolatni ustuvor qadriyatga aylantirishda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Tadbir ishtirokchilari bosh qonunimizda har bir shaxs o'z himoyasi va manfaatini ko'rayotganligini aytib, uning mamlakatimiz izchil rivojlanishida tarixiy ahamiyat kasb etishini bildirdilar. Hayo
hayotda har birimizning ko'rishga talpinadigan, dunyodan o'tib ketgandan so'ng ham xotirasini hurmat bilan esimizga oladigan insonlarimiz bor. Qoraqalpog'iston O'zbekiston xalq artisti, o'zga xos maftunkor ovoz sohibasi, Qoraqalpoq san'ati darg'alaridan biri Orzugul Otamurodova ana shunday insonlar sirasidan edi. Uning nurli yuzi, shirali ovozi ko'pchilik yurtdoshlarimiz ko'nglida yashamoqda. San'atkor onaxon agar hayot bo'lganlarida hozir 100 yoshni qarshi olgan bo'lar edi. 5-aprel kuni Amudaryo tumanining Nazarxon ovulida joylashgan 3-sonli maktabda Qoraqalpoq xalqining iqtidorli san'atkor qizi, Shuhrat medali sohibasi, urush va mehnat faxrisi Orzugul Otamurodova xotirasiga bag'ishlangan adabiy kecha o'tkazildi. Xotira kechasida tuman hokimi o'rinbosari Mahmud Shermetov, tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i G'ulomjon Dusenboyev, Orzugul Otamurodovaning safdoshi, shogirdi Shinnigul Do'stxo'jayeva, Xo'jaylilik Guliston Raimova, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Xanzada Palvanova, Nazarxon ovul fuqarolar yig'ini mas'ullari, faollari, maktab o'qituvchilari, o'quvchilari, marhuma san'atkorning yaqinlari ishtirok etishdi. Tadbirni Nazarxon ovul fuqarolar yig'ini raisi Sag'inbay Yo'ldashev ochdi va taniqli san'atkor xotirasini eslash maqsadida yig'ilganlarga uning san'atdagi yorqin yo'li haqida gapirib berdi. Orzugul Otamurodova 1923 yilda Nazarxon ovulida tug'ilgan. San'atga bolaligidan qiziqqan. Uning iqtidorini sezgan Nazarxonlik taniqli baxshi Japaq Shamurodov unga ustozlik qilib, Qoraqalpoq xalq qo'shiqlarini, termalarini o'rgatgan. Maktabdan so'ng 1944 yilda Qoraqalpoq davlat musiqali drama va komediya teatri qoshida ochilgan balet kursini tugatgan. 1944 yildan 1953 yilgacha shu teatrda aktrisa sifatida ishlab, iqtidori tufayli ko'pchilik tomoshabinlar e'tiborini qozongan. Uning o'ziga xos jarangdor ovoz bilan ijro etgan qo'shiqlari xalqimiz hurmat e'tiborga sazovor bo'lgan. O'sha vaqtlarda ayol-qizlarning sahnaga chiqishi, qo'shiq aytib, rollar ijro etishining o'zi ulkan jasorat edi. Orzugul Otamurodova ijodida bu jasorat bilan uyg'un yorqin iste'dod uni nafaqat Qoraqalpog'istonda, qo'shni mamlakatlarda ham mashhur qildi. Uning Suymaganga suykanma spektakldagi Oysanam, shuningdek Berdaq spektakldagi Hurliman, Oltin ko'ldagi shohista kabi yaratgan o'nlab obrazlari xalqimiz qalbidan chuqur joy oldi. Xonanda sifatidagi sohir ovoz bilan kuylagan qo'shiqlari ma'naviy merosimizning ajralmas qismiga aylandi. Orzugul Otamurodova Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat filarmoniyasida, Qoraqalpoq davlat televideniyasi va radio qo'mitasida yakkaxon xonanda sifatida ham samarali ijod qildi. U Qoraqalpoq san'atiga qo'shgan ulkan hissasi uchun Qoraqalpog'iston xalq artisti, O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan mukofotlangan. Xotira kechasida Orzugul Otamurodovaning hayot yo'li va ijodi haqida tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i G'ulomjon Dusenboyev, san'atkorning yaqinlari, uni yaqindan bilganlarning xotiralari tinglandi. San'atkorning hayotidan namoyish etilgan videolavhalar, ijro etgan qo'shiqlari yangradi. Shuningdek, Nazarxonlik yosh havaskor xonanda ijrosida qo'shiq, raqslar ijro etildi. Yillar o'taveradi, biroq elu xalq xizmati uchun umrini bag'ishida etgan insonlar xotirasi hech qachon unutilmaydi. Ma'lumki, 2019 yilning mart oyida O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan 5 muhim tashabbus ilgari surilgan edi. Bu tashabbuslar yoshlarni madaniyat, san'at va sportga keng jalb etish, ularda zamonaviy axborot texnologiyalaridan to'g'ri foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish, kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish vazifalarini o'z ichiga olgan edi. Ayni kunlarda mamlakatimizning barcha joylarida, jumladan Amudaryo tumanida ham mana shu 5 muhim tashabbus doirasida belgilangan vazifalar larni bajarish yuzasidan ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada ayniqsa 56-sonli maktabda olib borilayotgan ishlar kishini quvontiradi. Ayni kunda bu ta'lim muassasasida o'quvchilarni kitobxonlikka, san'atga va sportga qiziqtirish maqsadida qator tadbirlar o'tkazilmoqda. Shunday tadbirlardan biri yaqinda Boyovul mahallasida istiqomat qilayotgan taniqli rassom va haykaltarosh, O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi Bozorboy Xolimbetov ishtirokida o'tkazildi. Ushbu uchrashuv tadbirini
maktabning ijodiy madaniy masalalar bo'yicha targ'ibotchisi Alambergan Jumaniyozov kirish so'zi bilan ochib, o'quvchilarni rassom va haykaltarosh Bozorboy Xolimbetov bilan tanishtirdi hamda uning ijodiy faoliyati haqida gapirib berdi. Shundan keyin Bozorboy Xolimbetov tasviriy va amaliy san'at hamda ularning turlari haqida ma'ruza qildi. Ushbu ma'ruzada tasviriy san'atning rang tasvir, mozaika, miniatura, natyurmort, haykaltaroshlik, amaliy san'atning o'ymakorlik, naqqoshlik, zargarlik, zardo'zlik, kashtachilik va gilamdo'zlik turlari bo'yicha berilgan tushunchalar o'quvchilarda katta taassurot qoldirdi. Uchrashuv tadbirida maktabning 7-sinf o'quvchilaridan Rayhon To'raboyeva, Umida Nurullayeva, Ruslan Olimboyev, Ruxshona Jumaboyeva va Go'zaloy Shukrullayevalar so'zga chiqishib, bu uchrashuv ularda tasviriy va amaliy san'atga bo'lgan qiziqishni yanada oshirgani haqida gapirishdi. Uchrashuv tadbiri yakunida maktabning ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Rahatoy Xudoybergenova so'zga chiqib, maktabga tashrif uchun taniqli rassom va haykaltarosh Bozorboy Xolimbetovga maktab jamoasi nomidan minnatdorchilik bildirdi.